Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Bugun 2-fevral haftani yakshanba kuni. Bugun uzr so'rayman, birorta vodiy bozorlariga bora olmadim, avtomashina bozorlariga, chunki Lada avtosaloniga bordim bugun. Xudo xohlasa videoni ertaga taqdim etaman montaj qilib. Bugun Buxoro avtomashina bozori, mana kech bo'lsa ham montaj qilib sizlarga taqdim etishga harakat qilaman. Buxoro avtomashina bozoridan Murobidjon do'stimiz syomkalar jo'natishgan, montaj qilib xudo xohlasa taqdim etamiz. Xato kamchiliklar uchun oldindan uzr. Aytgancha Murobidjonning kanallari videoni opisaniyasida bo'ladi. Hammamiz kirib, videolariga like bosib, mana bugun Buxoro avtomashina bozorini Murobidjon ham qo'yishadi. Xudo xohlasa, videoni opisaniyasidan kanallariga kirib, obuna bo'linglar, qo'llab-quvvatlanglar. Sizlar qancha qo'llab-quvvatlasanglar, Murobidjon ham harakat qilishadi, imkon darajasi sifatli videolar taqdim etib, sizlarga ko'rsatib borishga. Keyin sizlarda yana shunday imkoniyat borki, Voha taraf, Buxoro va boshqa viloyatlardagi avtomashina bozorlarini vodiy avtomashina bozorlari bilan taqqoslash, solishtirish imkoniyatlari ham bor. Kirib obuna bo'lib qo'yasizlar, qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Demak, videoni boshlaymiz. Qisqaroq bo'lib qoldi. Xudo xohlasa, sizlar kommentariyaga yozib qoldirsangiz, qaysi avtomashinalar Buxorodan ko'proq ko'rishni xohlaysizlar? O'sha avtomashinalar yana alohida qism qilib, Buxorodan chiqarishga harakat qilamiz, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Qadrli Zoir akamni, Zoir aka Sherboyevni obunachilari. Mana bugun men sizlarga Buxoro mashina bozoridan har bir mashinadan 2-3 qo'yishga harakat qilaman. Bo'lmasa boshladik. Bugun harakat qilamiz ko'proq arzon avtomobillarni olishga. Obunachilar, mana Captiva so'ragan do'stlarimiz bo'lsalar, mana Captivadan boshlaymiz. Mana Captiva. Captiva yaxshi mashina, mana funksiyalari hammasi bor. Xo'p, yurganimiz qancha ekan? Hozir buni ko'ramiz. Avtomat karobka. Mana sharoitlar hammasi zo'r. Yillari, yurganlari ko'ramiz. Balonlari yangi ekan. 1300 yurgan? Bitta kalichasini burang, bittasini ko'raylik. Endi kela olmaydiganlar ko'radilar-da. Balonlari sasiyan zo'r ekan. To'g'ajon, bu yoqqa petno rixtovka kraskalari joyda? Javob. Mana Captiva olgan do'stlarimiz bo'lsalar, mana hozir ko'ramiz. To'g'ajon, yillarchi ekan? 17 dekabr. 17 dekabr. Qancha so'rayapsiz? 32000. 32000 ha? Ha, 1300 ta yurgan. 1300 ta yurgan, qani? Hozir texnika kerak, maylimi? Mana qadrli do'stlar, 1396. Yangi ekan-da bu. Ha. Xo'p, barterga variantga uy bilan naq. Naqda? Presseni plastik variant. Plastikka bo'ladi. Plastik bo'lsa bo'ladi, deyapti mana. Xo'p. Top toza. Yangi avtomobil. Mana. Captiva. To'g'ajon, mashinangiz Buxoro shahar tuman? Buxoro shahar. Buxoro shahardan. Bitta telefoningizdan aytingiz, olaykonlar uchun. 93lik 622 96 40. Bo'ldi. Rahmat. Sad o'zib bersiz, to'g'ri. Mana Arlando so'ragan do'stlarimiz. Balonlari yangi, 58-inchi yurgan ekan. 16-inchi yilmi aka bu? 17-inchi yil. Qancha so'rayapsiz aka? Qancha so'rayapsiz? 16000 so'rayaptilar. Variant bor degan bormi aka bu? Faqat naqdda? Naqd bo'lsa mana akaga telefon qilib xarid qilishingiz mumkin mana. Arlando shu bu ham zo'r mashina ekan, avtomat karobka ekan bu. Mana. Tonirovka qilingan. Tonirovkalar podarok ekan aka. Mana, tonirovkalari joyida. Akajon, kraska, rixtovka? Polnoy radnoy. 58 yurgan ekan. Mana do'stlar. Radnoy ham juda toza. Aka, metan, propan, benzin bu. Benzin. Qadrli do'stlar, mana shu Arlandoga xaridorlar bo'lsa, pastda akan telefonlarni joylashtiramiz, telefon qilib bemalol akan bilan xaridni amalga oshirishingiz mumkin. Balonlari yangi. Mana orqa taraflarini ham olamiz. Mana Arlando. Tez
چهارم نامه گرفت کمر نشده. اگه زمان شلیز بخوره شکار تو من. شکار. اگه زمان تلفن رو زنی. 86 من شخص اون خرید دلار برسه من؟ 4 million. Klanı klin kesin bildi. Akacan yılı? Yıl 12. 12. Kaçı söylüyorsunuz? 17.5 million. Var yani ge, bar tere ge? Yok, nah. Nah bize, yaklaşalımız yok. Kras kesin, toz lan kesin? Umumman yok. Garanti. 100 boy. Kis kesin, katı diskalardan koyul gen. Maydan yok, maydan. Akacan ne var? 91 lan, 311. 87.58 ya da? Ha. Doğru. Bana tracker çıkma geldi bozordu dostlar bana. Bana bu yolları. Bana bu. Bana. Yani şet yola kılayım ya. Yani 19. yıl. Bana. Bana tracker dostlar. Uladganlar bölse. 19 bin süre yapımızı yaptılar hakikaten. Bana. Variant, barter. Uy bilenen barter bular eken bana bir bingem tanirofka kılıngan tanirofka ile patarka gede yaptılar bana tanirofka kılı şart demez balonları yenge bana arkaları bana köşümçeler kılıngan eken traktör sorarken dostlarınız dostlar bana şimdi bana memnun ol kilit şol kolikler kılıngan tayyor benzin Yani polikle taşalgan. Harat otsuz. Ne olur? Olup yine veres. Ön tuğu kızı yapın zaka. Aman kadar dostlar. 80. Tuğu yürgen eken 80 kilometre. Yürgen eken bana. Başlamak tarafı. Kim bir kere görse. Doğlanıp. Akablan ait bir işler mümkün. Mana tracker. Akaçam bitta keling. Yili 79. 79 yil noxra. So'ratganingizdami 9? 19 so'raymiz, yana kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Telefoningiz aka. 462614. Moshin Buxoro shahar tuman. Buxoro shahar. Buxoro shahardan. Aka, mana do'stlar, Nexa, Ramon Nexa bilan boshladik. Kimda mana shu choko sved aka bu? Choko sved mana yangi. Qaradorlar bilsa mana. Akablan yaklaşıyor. Karın ama koş dersin mümkün. Balonları. Balonları yakışıyor. Evet. Salonlar. Salonlar yayın gibi bana. Aga jon yillar chekan? 18. 18. Moshin Buxoro shahar tuman? Romet. Rometdan tumandan. Yurgani qancha ekan bu? 16. 16. Qancha so'rayapsiz aka? 8200 so'rayapsiz. Plastik naq variant. Variant. Naq tusa aka bilan gaplashinglar. Aka jon telefoningiz ayting. 94. 324 0770. 0770. Aka jon sadoz bersin. Vesta Cruz. Arkadaşlar. Vesta Cross'tan bu zorlana 1.8 motorlu bir balonları yangi. Balonları yangi.
50. Akajon yillar chekan? 49. Qancha so'rayapsiz aka? 16. 16 ming. Yurgani qancha ekan akajon buni? 7 ming yurgan ekan. Variant bar tirgan biladimi aka? Yo'q. Naqd pul bo'lsa gaplashamiz aytdilar. Akajon kraskalari rixtovka? Yo'q, unaqa. Toza mashin? Mashin toza. Nega qilsib? Mashin xaridlar bo'lsa sizlar. Ha, 2 mana 050 radno hamma joy izniki mana shunga xaridorlar bo'lsa mana akan telefonlarni pastga joylashtiramiz yo'q xaridni amalga oshirishingiz mumkin akajon ham kechirasiz moshin buxoro shahar tuman o'pkin tumandan telefoningizni aka bitta ayting 91lik 246 58 aka savdo o'zingiz bersin 53 ming ko'rgan benzinlar yo'qmi bo'ldi tamom mana do'stlar Malibu'ga qiziqqanlarimiz bo'lsalar mana mana Malibu yo'qlar o'zgarishcha qilingan ekan salonlarni ko'ramiz mana yurgani 53 mingda ekan mana tablon ko'ramiz 53 mingda koja salon buklar hammasi bor diskalar ham yangilaridan zo'rdan qo'ygan mana avtomobil xaridorlar bo'lsa aka bilan bog'lanib xaridni amalga oshirishingiz mumkin nimani qaysi mashina mana do'stlar Malibu amalga oshirdi hozir ko'ramiz to'g'zon yana bir yilni ayting bitta 53 yurgani 53 mingta 53 mingda so'rayotganingiz 15 15ta moshina qora shahardan telefonni yana bitta qaytaring 406 26 14 91lik akajon rahmat qaysi joyda buni 7400 7400 yil nacha ekan 19ga 20 19ga 20 yurgani qancha buni 7300 aka beramiz yurgani 7300 narx ekan 163 turganmi mana do'stlar damas yuraganlarimiz bo'lsa mana 7300 gaz pas kalpakchalar ham o'zida ekan toza mashina yangi poliga ham qilinmagan ekan ular polik yangi pachka deyaptilar xo'sh pachka pachkani balonlari ham pachka ho'p yaxshi yangi emas 18 yil 7300 oladiganlar bo'lsa mana yangi mana yangi qancha qillar bermadiz aka sherigini 7300 sotdik sherigini ana sotdik shu bozorga hozir hozirga sotdik hali chiqib ketyaptilar 5 million beryapti buxoro shahar buxoro tuman Romitan tumanidan telefoningizni aka bitta ayting 93 684 4-3 4-3 молодец Lexus ham yetib keldi 2016 yil yurgani qancha ekan aka 53 ming mana balonlari o'zi bo'ladi 53 ming qancha yuribsiz akajon bunga poliklar qilingan mana rezinkalar tashlangan salonlarga sanay ish qilish kerak emas qanchaga bermadiz akajon qanchaga bermadiz aka mana do'stlar Nexia 2 so'r akajon hozir mana orqa tarafdan mana isqanay nimalari yo'q zanglar bor mana metallar qo'yilgan mana akalar joyida balonlari joyida zo'r zo'r mana shu avtomobilni xaridorlar bo'lsa aka bilan gaplashib
savdoni amalga oshirsangiz mumkin. Mana dalqlari joyda. Asosiy qismlari mana shikast yetmagan. Yaxshi holatda turibdi. Mana bu yoqlari ham. Bu mana yoriqlar yo'q. Yaxshi old qismini ko'ramiz. Oldlari. Motor qurilmagan yaxshi. Akajon katta atrofda kraska rixtovka, ketma joylari. Radno. Qanchaga bermadingiz aka buni? 6200 ga bermadingiz a? Qancha bo'lsa berasiz? Kelishamiz. Kelishamiz. Variant bar tergan biladimi? Yo'q. Naqd bo'lsa telefon qilaversinlar a? Xo'p, naqd telefon qilaveringlar. Yilini en oldi dedingizmi aka? En oldi. Xo'p, so'rayotganingiz 6.5. Tushunami? 6700. Xo'p, mashin Buxoro shahar tuman. Jondor tumanidan. Bu telefon zati aka? 92 702-8915. Rahmat. Sabr o'zbek aka. Nechta bir o'moqchi bo'lganlar bo'lsa, mana. Yil nachagan aka jondor? 2002. Bu bir marta o'tilgan kraska? Ha. Bir marta kraska o'tilgan deyaptilar. Mana oldan ko'ramiz. Xo'p, balkalari. Balkasida o'zi nechta bo'lgan aka kartochka? Qilingan. Qilingan. Motor ham qilingan mana? Motor ham qilingan. Yil 2002 mi buni? 2002. Yurgani qancha ekan? 50000. Qancha qilyapsiz aka buni? Qancha beryapsiz? 3000 so'rayman. 3000. Buni 1000 dollar berib qo'yganini keyin bersam bo'ladimi oltoyga? Yo'q. Naqdga? Bir marta kraska o'tilgan ekan do'stlar. Mana. Mana Nexia. Endi 3000 dollarga olaman deganlar bo'lsa, mana aka bilan bog'lanib, aytib eshitib, men olishlaringiz mumkin. Aka, maksim bilan barcha qilasizmi? Yo'q, maksim bilan. Maksim bilan barcha. Qanchaga beramiz aka? Stoplan qo'ydingizmi? Ha, stoplan. Mana. Orqalar qanday? Mana. Orqasida zarvasi yo'q ekan-a? Yo'q. Qiz to'g'ri. Mana yuzi kraska bo'lgan. Ha. Zang joylari bor o'zgina. Ishi bor, oldida ishi bor. Bir 500 dollarlik ishi bor ekan. Xo'p. Kuzukchi. Kuzuk o'zini. Qaymal. Akajon, bu qayerniki? Shofirko. Shofirko tumanidan, ha? Xo'p. 3000 so'rayapsiz. Yurgani qanchalikda buni? Yurgani. Yurgani qayerda o'zicha ishlamaydi? Ishlaydi, 2.5 qotgan. 2002 ish qilmoqman degan. Xo'p. Telefoningiz aka? Telefon 97lik. 292 67 75. Akajon, rahmat. Sad o'zingiz. Mana matematikaga davom etamiz. Mana 268 ekan. Akajon, pitnoy xitovga joylar bormi? Yo, mana to'l bagaj qo'yganda bagaj mana. Bagajni 4 iz qoldirmang. Bagajni 4 iz bor tamom deyaptilar mana. Xo'p, mana yomg'irlar o'zini mashhur. Yil nechagina ekan buni? 17. 17-yil, ha? Yurgani qancha? 24000. Mana metallar qo'yilgan konditsioner. Mana do'stlar, mana shaxsiy avtomobil xaridorlar bo'lsa, aka bilan bog'lanib gaplashishingiz mumkin mana. Yangi. Yili 17-yil. Mana do'stlar, chuqurlar qilingan, polivlar tashalgan, tayyor. Beslan tablosi elektron ekanda. Mana do'stlar, shu avtomobil xaridorlar bo'lsa, aka bilan bog'lanib aytib eshitishlaringiz mumkin. Akajon, qancha so'rayman dedingiz buni? 51 million so'm deyamiz. Variant bar tergan biladimi aka? Yo'q. Naqd bo'lsa gaplashamiz, a? Gaplashamiz. Mashin Buxoro shahar tuman aka? Shofirkon tuman. Shofirkon tumanidan. Xo'p. Telefoningizni aytasizmi? 90lik 614 1121. 1121. Akajon, savdo bersin. Mana mast so'raganlar, yil nechagan akajon buni? 2009-yil. Mana. Ko'rib chiqamiz. Yurgan qancha ekan? 26000. Mana. 2009-yil. 4200 yo'qdir. Hozir mana benzin ham benzinda yurar ekan-a bu. Mana. Akajon, variant bar tergan berasizmi? Yo'q. Naqd bo'lsa gaplashamiz-a. Pitnoy xitovga joylar bormi aka? Yo'q. Tozami? Mana, hozir mana berdim.
Mana shu yerda mana o'zini pitni bor deyaptilar mana. Ayjon, mashin qayerdaki? Mashin Buxoroniki. Buxoro tuman shahar. Buxoro shaharniki. Buxoro shaharniki. Telefonni zakazdan ayting. 0-2-2-9-0-2-0-0. Rahmat aka, sabr o'zingiz. Tikon davom etamiz. Mana. Yillashcha kana qachon buni? 2003-yil. Biz balonlarni ishlatish kerak bu yilda. Yurgan qancha kana aka? 1 kurup. Lekin sasnasi yaxshigina. Qo'llikli qilingan. Narvan. Qancha so'rayapsiz aka bunga? So'rayotganingiz qancha? 25 ming. 25 ming. Qancha qildilar aka? Bermadingiz. 23 ga bermadilar. Qadrli do'stlar, mana tikovlar deganlar do'stlarimiz esa. Toza. Ayjon, mashin Buxoro shahar tuman. Buxoro shahardan. Mana bir kurib yurgan 25 million so'm. Yaxshi. Mana yaxshi tikovlar ham bugun chiqdi. Mana. Ko'rdingiz, barcha joylari. Toza. Kuzi yaxshi. Ol tarafdan zarbasi yo'q. Kuzi kabellari ham qilingan. Yaxshi ekan sasi ham siz. 25 ming bo'lsa arziydi. Xo'p. Narxi ham bu. Aka, bu telefon zati. Uni puli qancha ekan? 2003-yil. Ayzan, telefon zati? 97-lik. 333-99. Rahmat aka, sad o'z bersin. Mana qadrli do'stlar, mana qadrli vodiyliklar, mana shu tikoga ishq bo'zlar. Mana harakatlanib ko'proq tiko olishga. Blogerman. Mana. Qabr qo'chqanda. Rezon kraski bo'lgan ha bu. Kraski bo'lgan. Qancha yurapsiz aka? 18 million so'm. 18 million so'm. Balkalar remont bo'lgan. Yili nechi ekan? 98-mi? 98-inchi. Mashin Buxoro shahar tuman aka. Kogon tumanidan. Buxoro. Buxoro shahar. Mayli. Mana bu. Yaxshi. Mana balonlari. Mana yaxshi. Ayjon, bitta telefonni ayting. 477-16-18. 93 yilga? 93. Rahmat aka, sabr o'zingiz bersin. 12-yil. Qancha yurapsiz aka bunga? 5.5. Balonlar yaxshi. Kraska, rixtovkalari bormi? Kraskasi bormi? Rixtovkasi bormi? Ketma joylari tozami aka bu? Toza deyaptilar mana. Sen buni shu bilmay ketaverasan. Qo'qini o'zar. 99. Yurgan qancha ekan aka buni? 50 mingta deb qo'y. 50 mingta. 87 ta. 87 ta. Telefon zati aka. 99 qizlik 043 42 72. 42 72. Qaysi sadoz bersin?